Do'stlar, UzBest TV kanaliga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan Muhammad Ali Eshonqulov haqida so'z yuritamiz. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'yishingizni so'rab qolamiz. Qani bo'lmasa biz ketdik. Siz yuqorida ko'rib turgan inson hozirgi kunda o'zining biznes murabbiylik faoliyati bilan mashhurlikka erishgan. U 15 yoshida universitet talabasi bo'lgan o'zbek o'g'lani Muhammad Ali Eshonqulov hisoblanadi. Muhammad Ali Eshonqulov 1994 yilning 6-noyabrda Jizzax viloyati Baxmal tumanida ziyolilar oilasida tug'ilgan. Tabassum ham bir ehson deya ta'kidlovchi ajoyib biznes murabbiy 5 yoshida maktabni ta'sil olishni boshlagan. 15 yoshida esa jahon iqtisodiyotlar diplomatiyalar universiteti talabasiga aylangan. Qahramonimiz faoliyat davomida 10 mingdan ziyod shogird chiqarishga ham ulgurgan. Hozirda u xalqaro toifadagi iqtisodchi. Hozirda u Avstriya va O'zbekiston jahon iqtisodiyotlar diplomatiyalar universitetlarida o'qituvchi. Bundan tashqari Patronlar ligasi klubi asoschilaridan biri va Biznes kvadrat loyihasi muallifi hisoblanadi. Mana azizlar, sizlar bilan videomizni tugatib oldik. Bundan keyingi videolarda ham sizlarni kutib qolamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.